Sport mamlakatning xalqaro maydondagi imijini yuksaltiradigan kuch-qudrati, yoshlarning salohiyatini dunyoga ko'z-ko'z qiladigan sohalardan. Bugun davlatimiz e'tibori shaxsan prezidentimizning qo'llab-quvvatlovi bilan eng nufuzli dunyo darajasidagi musobaqalarda natijalarimiz salmog'i ortib bormoqda. Bahodir Jalolov, Muzaffarbek To'raboyev, Nodirbek Abdusattorov, Abbosbek Fayzullayev singari nafaqat yurtimizda balki jahonda ham top ro'yxatda bo'lgan yulduzlarimiz kashf etildi. Butunjahon shaxmat olimpiadasi, yosh futbolchilarimizning Osiyo kubogidagi muvaffaqiyati, boks bo'yicha Toshkent mezbonligidagi jahon chempionatida erishilgan tarixiy g'alabalar sportimiz xronologiyasida yangi sahifa bo'ldi. O'tgan 2023-yilning o'zida atletlarimiz jahon va qit'a chempionatlari, turli darajadagi xalqaro turnirlarda 1,5 mingdan ziyod medalni qo'lga kiritdilar. Shundan eng ko'pi 660 tasi oltin ekani fikrimiz tasdig'i. Osiyo va Para-Osiyo o'yinlaridagi yangi rekordlar chempionlarning munosib avlodi kamol topayotganini isbotlab turibdi. Boks, dzyudo, shaxmat, futbol, qilichbozlik kabi sport turlarida shakllangan kuchli maktab, boy tajriba, ommaviylikdan professional sport sari tamoyili asosida chempionlarni tayyorlash tizimi, zamonaviy infratuzilmaviy imkoniyatlarimizni xalqaro sport hamjamiyati tan olayotgani mubolag'a emas. Bugun O'zbekiston nafaqat mahoratli sportchilar mamlakati, balki eng yirik bellashuvlarni yuqori darajada tashkil etayotgan jahon sport markazlaridan biri. O'tgan mavsumning o'zida dunyo boksining yulduzlari, shaxmat qirollari yurtimiz mezbonligidagi jahon chempionatlarida ishtirok etib, sportimiz salohiyati, yoshlarimizning iqtidori, imkoniyatlarini yuksak darajada e'tirof etdilar. Dunyo ekspertlari nigohini o'ziga qaratayotgan yana bir jihat bu davlatimiz rahbarining g'oyasi asosida joriy qilingan sportchilarni tayyorlashning o'ziga xos noyob tizimi 5 tashabbus olimpiadasi. Ushbu ommaviy musobaqa barcha yoshlarni o'ziga jalb etib, sportga qiziqtira olishi va intilishlaridan kelib chiqib, o'zlarini namoyon qilishlarini rag'batlantirayotgani bilan ahamiyatlidir. O'tgan yili aynan 5 tashabbus olimpiadasi doirasidagi musobaqalarda 6 million 400 ming nafar yoshlar qamrab olindi. Sport infratuzilmasi yaxshi rivojlanmagan, olis va chekka hududlardagi mahallalarda 449 ta namunaviy sport maydonchasi barpo etildi. Eng asosiysi bu tizim orqali yuzlab iste'dodlarni saralash, seleksiya ishlari eng quyi bo'g'indan boshlab yo'lga qo'yildi. Ya'ni sport mahallalariga kirib bormoqda va chempionlarni kashf etadigan asosiy bazaga aylanyapti. Hozirda har bir mahallaning o'z maydonchasi, stadioni, jismoniy faollikka chorlovchi bellashuvlari bor. Bu bir jihatdan aholini sog'lom turmush tarziga yo'naltirsa, saralangan iqtidorli yoshlar uchun katta sport sari tramplin vazifasini o'tamoqda. Shu bois endi har bir hududning o'z chempionlari, dunyoga ma'lum va mashhur sportchilari mahallalarda yo'q kamol topyapti. 5 bosqichli ommaviy musobaqalarda qariyb 12 ming nafar iqtidorli yoshlar tanlab olinib, sport maktablariga yo'naltirildi. Sohadagi har bir maktab muayyan sport turlariga ixtisoslashtirilib, yangi inventar va anjomlar bilan ta'minlandi. Bularning natijasida milliy terma jamoalarga sportchi yetkazib berish ko'rsatkichi ham oshmoqda. Professional sportchilarni xalqaro musobaqalarga tayyorlash bo'yicha ham zarur choralar ko'rilyapti. Ayni kunlarda Janubiy Koreyada o'tayotgan o'smirlar o'rtasidagi 4-chi qishki Olimpiya o'yinlarida tog' chang'isi bo'yicha sportchilarimiz ishtirok etyapti. Ma'lumki, bu yil Parij shahrida 4 yillikning eng nufuzli musobaqasi yozgi Olimpiya va Paralimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Hozirga qadar atletlarimiz ularga mos ravishda 17 ta va 34 ta yo'llanmani qo'lga kiritgan. Sportchilarimizning yana yo'llanmalar olishi va musobaqaga puxta tayyorgarlik ko'rishi uchun barcha sharoit yaratilgan. 2025-yilda Toshkentda o'tkazilishi rejalashtirilgan yoshlar o'rtasidagi Osiyo va Para-Osiyo o'yinlariga ham tayyorgarlik ko'rilmoqda. Olimpiya shaharchasi qurilishi jadal davom etyapti. Joriy yilda ijtimoiy dasturlar doirasida 42 ta sport inshooti qurish va rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan. 5 tashabbus olimpiadasi qamrovini yanada kengaytirgan holda ishtirokchilar sonini 7 millionga yetkazish mo'ljallangan. Sport maktablarida qo'shimcha mingdan ortiq guruhlar ochish ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari sport ta'limini rivojlantirish, sportchilarni xalqaro musobaqalarga tayyorlashda ilg'or yondashuvlarni qo'llash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Davlatimiz rahbari huzuridagi bugungi taqdimotda 2023-yilda sportga erishgan natijalari va 2024-yilda istiqbolli rejalarimiz muhokama qilindi. Misol uchun 2 yil mobaynida 5 tashabbus orqali
22 yılda 601 milyon yaşlarımızı jalb qila oldik. Ötken yılda 6 400 000 ve bu yılda 7 milyon deb gapirganda davlatimiz rahbari bu rakamlarını sinchiklab ko'rib bunu millionlab yana qo'shsa bo'ladimi? Har bir mahallada 24 yılda qancha bosqichga yana ko'tarib bersa bo'ladimi? Aniq manbalarni ham ko'rsatib berdi. Bu marranni bize yuqori olishimizga topshiriqli oldik. İkinci yo'nalish bu 254 ta maktablarda doimiy sport bilan shug'ullanadigan yoshlarimiz sonini gapirganimizda oxirgi 2 yilda 300 mingdan hozirgi kunda 332 va bu yilga 24 yilga 380 mingga reja qo'yganimiz. Undan tashqari respublikamizda xatlov shuni ko'rsatdikki, 300 ta mahallamizda umuman sport infratuzilma yo'qligi amin bo'lib, davlat rahbarimiz topshirig'iga binoan barchamiz xabarimiz bor. 2 yil doirasida biz davlat byudjetdan har bir mahallaga motivatsiya nuqtai nazaridan maktablarga olis va chekka hududlarda 1000ga yaqin, ya'ni 969 ta sport maydonchalari qurildi. Shularni endi bu yil 500 tasini asosiy urg'u 300 ta mahallaga hamda shu 5 tashabbus g'oliblariga belgilangan edi. Undan tashqari har bir viloyatda bizda 4 ta ixtisoslashtirilgan bolalar o'simlar sport maktablari bor. Ularni transformatsiya qilib, ularni iqtidorli sportchilarimizni markazlarga aylanishda davlat rahbarimizni topshirlarini oldik. Oldimizda juda katta Parij Olimpiadasi turibdi va uni ham davlat rahbarimiz sinchiklab har bitta shu litsenziya olishda sportchilarimiz qanday kayfiyatda bo'ladi, qanday unga e'tibor bo'ladi, qanday uni sport shifokori, psixologi, dietologi qanday umuman sharoitda tayyorgarlik ko'radi, ushbu masala bo'yicha topshiriqni oldik va Olimpiyadan keyin Parijda paraolimpiya o'yinlari bo'ladi, uni ham litsenziyalarni qanday qatnashadi, qaysi joyda tayyorgarlik bo'ladi, u ham muhokama qilindi. Natijalar bo'yicha yaqin oylarda yangi tizim, yangicha yondashuv va yangicha natijadorligimdan ishlashi davlat rahbarimiz tomonidan muhokama qilindi.